Avazbek O'zbekistonga qochib ketdi. Baxtiyor, u ham yaqin kunlarda O'zbekistonga ketadi. Bilet olingan. Koreya yangiliklari Instagram sahifasida ekranda ko'rib turganingizdek, Avazbek o'zbek advokati deb Baxtiyorni nomerlarini, o'sha insonni данные larini qoldirgan. Orqasi toza bo'lmagan bu islomdagi tulkilar Instagramni chiroyli qilib tozalab qo'ydi. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Короче, Ehsonchi bloger haqida menga 10 ga yaqin informatsiyalar yetib keldi. Bu informatsiyalar sizlarga aytib bersam, точно shokka tushasizlar. Internetga chiqarishim mumkin bo'lgan ma'lumotlarni alohida alohida tema qilib kanalimga videorolik qilib joylab boraman. Internetga chiqarishim mumkin emas bo'lgan 4 ta 5 ta ma'lumotlar ham bor. Qancha pul yig'ilgan ekan? 6000, 10,000 wonmi, 6000, 100,000mi, shunaqa pul yig'ilgan. Hammasini baytalab berib kelganmiz. Man telefon qildim avazga. Aka, endi so'rashga haqqim bor-ku. Man uchun, bola uchun yig'ilgan u narsa. Aka, qancha yig'ilgan, qanchasini shunday tashlab anaqa qilgansizlar deb aytyapman. Man so'kib tashlayapti. Boyagi xotin bilan gaplashgan, nerishdi, asabi buzilib telefon gaplashgan-ku. Xuddi ana shunday man bilan O'sha yerda, gaplashgan. короче, kimdir bitta ayol bilan Setora bilan urushdi, bitta bola kirib kechagi zalda o'tirgan payt. Kecha bitta vrach bilan gaplashdim-da, bitta vrach menga telefon qilib aytyapti-da. "Kanadamisan?" deyapti, yo'q desam, boyagi qiz bor-ku deyapti. O'sha vrach odamni endi aytyapti o'zi. Uni deyapti, osib o'ldirilmagan deyapti-da. Zapalni dodasini eshitishga tayyormisizlar? Xullas, bu voqea 1-2 yil oldin bo'lgan. Qozog'istonlik bir ayol Koreyada o'zini yigiti bilan yashab yurgan bir vaqtda yigit ayolni kiyinib yechinayotgan rasmlarini olib, ayolni shantaj qilishni boshlaydi. Ayol nima qilishni bilmay yurganda dugonasi mana shu blogerni tavsiya qilib qoladi. "Короче, mana blogerga yozib ko'r, может, senga yordam berib qoladi", deydi. U ham xo'p deydida, blogerga связь ga chiqib temasini tushuntirib beradi. A bu bloger bo'lsa, "Что-то men siz aytganlaringizga ishonmayapman. Rasmni tashlangchi, agar rost bo'lsa, men sizga yordam beraman", deydi. Ayol ham rasmni tashlab beradi. Ну, qarabsizlarki, ana shu kundan boshlab bloger bilan ayolni o'rtasida отношения boshlanadi. И kuniga kechasi bilan telefon qilib olib, "Qanaqa kiyimda yotibsan, rasmga olib tasha, manday qilaylik, unday qilaylik. Xullas, oldimga kel, ish topib beraman, birga yashaymiz", shunaqa gaplar bo'ladi. Sababi blogerda ayoli O'zbekistonda bo'ladi. Qarasa, уже слишком bo'lib ketyapti. Даже aytyapti, нагло eshitilib turardi deyapti. Nima eshitilib turardi desam, ну, короче, men bilan gaplashayotganda, короче, 5 ga 1 urib yotardi deyapti. Qarasam, лишний bo'lib ketdi, уже keyin tushuntirdim. "Ey, o'zi men senga problema bilan aloqaga chiqqan bo'lsam, a sen buni вообще слишком qilib yuboryapsan", deydi, shu bilan связь uziladi. Ну, короче, nima demoqchiman? Akamiz yo'q bir terrorist bo'lib chiqdi. Xullas, akamizni 3 yil oldin 18+ temada gaplashgan голосовой tarqalib ketgan ekan. Eng qizig'i, bu bir ayol bilan shu 18+ temada gaplashgan. Bu ayol шустрый lik qilib голосовой larni yozib olgan, hattoki shantaj ham qilgan, голосовой larni tarqatib yuboraman deb. Bu bloger akamiz pul bilan yopmoqchi ham bo'lgan u temani, eplolmagan, короче. Ну, в любом случае, запись tarqalib ketgan. Ну, короче, cho'zib o'tirmayman, голосовой eshitinglar. Nazoqatning masala ishimni xohlagan kundiga qizcha ko'tlaringizni silayapman, ko'tlaringizni silayapman. Nima bu ahvol, ey? Bu akamiz только telefonda gaplashib 5 ga 1 urib kayf qiladimi, nima balo, ey? Bu qiz hozir qaltirab yotibdi, nima emas, mandan ham kechirim so'rasin deb aytyapti. Nima deb kechirim so'rashim kerak? Nima deb so'rasin kechirim? Shu qizi masalasi. Qizi masalasi bo'yicha o'sha nima bu ustida kechirim so'rayotgansiz. Bugun hammasini gaplashdik biz. Bu opa bilan ham gaplashdik. Bu opa kecha shu nima Istanbul Shopping opamizni прямой efirida gapirgan gaplar. Uni ichida haqiqatlari ham bor, haqiqat bo'lmaganlari ham bor. Men aytgan gapimni borib o'shalarni oldida tan ham oldim. Ha, haqiqatda mana bu gapni gapirganman, mana bu gapni gapirmaganman, yo mana bu gap manaqa bo'lgan deb bu odam bilan gaplashdik. Endi man sizni oldingizda hamma gapni gapirib bo'ldim, opa. Man agar mandan o'tgan bo'lsa, o'sha ayoldan ham uzr so'rayman. Nimaga asoslari shundoq degansiz? Nimaga tan oldingiz-ku boya? Nimani tan oldim? Qizim haqida-da. Onamgachi hech nima qilib berolmadim. So'ra, qo'shnim bormi mana shu yerda? So'rachi, mani uyimga borsin. Ey, insofi bo'lsa, mani uyimga borsin. Kachir uyda o'tiraman-da haliyam. Hayamchi, eski kalishni kiyib yuradida. Haliyam. Xudoga soldim. Eski kalishni kiyib yuradida. Xudoga soldim sizni borib. Hozirgacha eski kalishni kiyib yuradi. Nima qilgan gunohlarimiz uchun sizga tuhmat qildik? Opa, Xudoga soldim sizni borib, Xudoga soldim. Ana sotilar ekan bu. Finom, das Multifunktionstool in der Buchführungswelt. Spar dir den Buchhalter. Wir Qarichasida manga keyin bildimda, haligi shok holatida yotoqqa yotgan paytimda bir haftalar ovqat yemay yotdimda. Keyin kerim bunaqa qog'oz bor dedim erimga. Man bunaqa qog'oz tashlab berganman deb erimga ko'rsatsam, a shuni boshida ko'rsatmaysanmidi manga? O'shani politsiya, man uni bilmayman, birinchi Sherzodni urgani ketyapti turganimda birinchi politsiyaga telefon qildim, bir posolga qildim. Posolga qilib turib janjal qildim. Ano avaz dedim, har xil videolarni qo'ymasin dedim, asabimga tegib ketyapti dedim. O'zi sizlar chiqarib bersalaring davlatdan dedim. Koreyada o'zini osgan qiz haqida meni ham fikrim, bu meni fikrim, hech kim meni fikrimni обсуждать qilishga haqqi yo'q. Men nafasim yetmayapti, yuragim ushab, kechasi bilan hali uyga yetib borganim yo'q. Eshitib уже tamom bo'ldim. Qanday qilib обсуждать qilishga haqqinglar bor? O'ldi, Alloh joyini jannat qilsin. O'zini osgan qiz falonpiston. Sizlar qayerdan bilasizlar nima bo'lganini? Uni hayotida yashab ko'rmadinglar. U iflos ana shu erkak моральный jinni qilib shu o'zini osishga majbur qilgan. Моральный jinni qilib shu o'zini osishga majbur qilgan. Majbur qilgan. O'zidan o'zi unaqa bo'lmaydi. Shu erkakni orqasidan jinoiy javobgarlik ochilsin. Nima yordam kerak bo'lsa, man yordam beraman. Undan tashqari 10 ta ukalarim mana shu yerda tayyor yozib berishga. Shu ahvolda uni sigaret chekadi, ichadi, nima qilgan bo'lsa ham seni orqangdan haromxo'r, seni orqangdan shunaqa bo'lgan. Seni orqangdan haromxo'r, seni orqangdan shunaqa bo'lgan. Bir ayolni bir manta chiqib, ah, tilim aylanmayapti. Nima qilasan bir guldek umrini xazon qilib 26 yosh qizni. 10 ta mana shu yerda o'tirgan ukam aytdi, opa toping, qamalsak qamalaylik, shu bolani urib ko'kartiraylik deb. Menga ochko pachkoying kerak emas hech qaysingni. Menga gul puling, she'r pering, hech nimang kerak emas. Pul muling ham kerak emas. Mana shu bolani jinoiy javobgarlikka ochishga nima yordam kerak bo'lsa, men yordam beraman. Xohlasa advokat, xohlasa o'zim boraman. Mana shuni oxirigacha yetishga. Qamalsin ana shu bola. Kimga nima yordam kerak bo'lsa beramiz. Qamalsin. Uf, shu bugun men 10 marta tilimni tagida dorimni sepdim, ishonasizmi? Diqqat, diqqat. Assalomu alaykum. Toshkentdan gapiramiz. Yurtimizda soat millari 14:00 va sokin mayin yomg'ir yog'moqda. Mavzucha hammamiz hozirgi kunda ko'rib turgan. Koreyadan kelgan Nozimaning o'limi haqida ozgina qisqacha o'zim tushunchamni berib ketmoqchi edim. Man bu vaziyatni bir ozgina vaqt kuzatdim, keyin vaqtim bo'lmadi, ishim ko'p ketganimdan va yaqin o'rtada mana 2-3 kun ichida tepadan pastgacha bo'lgan hamma ma'lumotlarni, videolarni ko'rib, qarab keldimda, o'zim tushunchamni aytmoqchiman. Bu yerda nima bo'lyapti? Bu yerda bu qiz hech qanaqasi osilmagan. Bu yerda o'sha Javohir aytganidek qizni o'ldirishgan. Bularga fakt sifatida keltirib beradigan joyim bo'lsa, mutaxassis sifatida aytishim mumkin. Birinchi o'rinda qizni bo'g'ilganligi, ya'ni osganligi to'g'risidagi keltirilgan faktchalar. Ahamiyat berib qarasanglar, bo'g'ilgan anaqa chizig'i bittasi bundoq tushgan, ikkinchisi bundoq tushgan, ya'ni bundoq ko'tarib tushgan. Bu yerda aniq va tiniq biz ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Nozimani nima bilandir jismni bo'g'ib o'tirayotgan vaqtida qarshilik ko'rsatgan vaqtida o'sha tilsim osilgan narsa o'z joyini yo'qotganda ko'tarilgan vaqtida, ya'ni tepadagi erkak kishi buni qilgan, 100% bo'lgan odam erkak kishi bo'lgan. Boshqatdan yana tortgan vaqtida bu jism o'zini yo'nalishini o'zgartirib tepaga chiqib qo'ygan va ikkinchi chiziqni paydo qilib qo'ygan. Bu birinchi fakt. Ikkinchi fakt esa, bu yerda ahamiyat qaragan bo'lsanglar, yuzida, qo'llarida mayda mayda chaniqchalar. Bu savol chaniqchalar qayerdan kelgan degan savolga man bu rasmni yaqinlashtirib, yaqindan ko'rib qaradim, zoom qilib. Bu yerda aniq tiniq tirnoq izlari. Глубокий, не расширенный, ya'ni chuqur va kengaymagan barmoq izlari. Bu barmoq izlari 100% ayol kishiga tegishli. Bu yerda bir narsani tushunish mumkinki, либо Nozima biron bir joyda ayol kishilar urushib kelib, yurishib kelib, uyda o'ldirilgan. Или bo'lmasa, uyini o'zida agar haqiqatdan o'ldirilgan bo'lsa, uyini o'zida ayol kishi bilan urushib, yonida erkak kishi bo'lgan va o'sha erkak kishi tomonidan bo'g'ib o'ldirilgan. Bu narsalarni, bu явный fakt. Buni yashirish kerak emas, yashirish даже to'g'ri ham kelmaydi. Mana shu narsa bo'lyapti. Va yana bu yerda bir narsani uyg'un keltirib ketmoqchiman chuqur ma'noda. Javohir aytdi, uyushgan guruh dedi. Bu gapiga man 100% qo'shilaman. Bu haqiqatdan ham uyushgan guruh bo'lishi mumkin. Так. Ya nima? 2010-yillardan beri bizani o'zbek biznesmenlarimiz, aka-uka opalarimiz ko'p vaqtlardan beri Rossiya Federatsiyasida, Qozog'istonlarda har xil klublar ochib, kafelar ochib, qizlarni ishlatadi. Bizani o'zbek qizlar boradi, chiroyli kiyinib, такой klientlarni aldab, suldab, barga ishlashadi. Pul, ya'ni barni hisobini to'ldirish maqsadida. Kelgan erkaklarni ko'nglini oladi, xushlaydi va barga ishlaydi asosan. Barni ovqat ko'p заказ qiladi, ko'p yeb ichishtirishadi va pul qimmat tashib ketishadi, katta pul tashib ketishadi. Rossiyada ham, Qozog'istonda shunaqa asosan. Va Koreyada sal boshqacharoq тема. Koreyada klubdan ko'ra u yerda asosiy biznes корейский karaoke. Ya'ni biz O'zbekistonda ham, Toshkentda ham hozir ochilgan 2-3 ta joylarda shunaqa Koreya karaokelari. Bu yerda qanaqa narsa? Biznes sal boshqa yoziladi. Karaokega 4 ta 5 ta odam dam olgani kelsa, ularni oldiga 10 ta 15 ta qiz chiqadi, такой kiyimlarda, qichiq kiyimlarda. Va siz tanlab olasiz. San tanlab olgan qizingiz sizni oldingizda o'tirib, siz bilan birga yeb, ichib, ko'nglingizni xushlab, bittaligi qilib, o'ynab, kulib, qo'shiq aytib, sizni kuldirib, xuddi u yerda xuddi shunaqa ko'p ovqat yedirib, ko'p заказ qildirib, oxirida esa 18+ o'sha karaokeni o'zini ichida o'zlariga tegishli bo'lgan спальный xonalari bor. Va o'sha joyga kirib ketishib, ko'ngil xushlik qilishib, odamlarning ko'nglini olib, tarqab ketishadi. Va bu holatlarda как заведение bilan, rahbar bilan ishchilar o'rtasida договор tuziladi. Qanaqa договор? 50 50 договор, либо 70ga 30, 75ga 25 degandek договор lar tuziladi. Man, как сказать, tushunishim bo'yicha mana shunaqa ishlar bo'lib ketgan, keyinchalik qarshilik bo'lgan, keyin Sammanga borga bo'lgan, keyin u yerda o'sha Sherzod ismli yigit uni yigiti, ya'ni eriman deydi, u yoq bu yoq deydi. Xullas, shu bola bilan o'rtasida tushunmovchilik bo'lib ketgan va bu yerda boshqa shaxslarni aralashuviga man просто aytishim mumkin, bu yerda hamma o'zini ko'tini yopyapti. Да? To'g'ri, ishchilar o'zini ko'tini yopyapti. Bu yerda hammani o'zini ishi bor, vazifasi bor. Man ko'pchilik bilan gaplashganman, suhbatlashganman, aytadida, Koreyaga borsang, o'zlab deydi, bolalar bor deydi, o'sha san ish topib beradi deydi. O'shani hisobiga san birinchi oyligingni 50% или bir полный hammasini berasan deydi. O'sha sani o'rningga yugur yugur qilib deydi, hujjatbozlik qilib beradi, hujjat to'g'irlab beradi va san o'sha ishlaysan deydi. Va o'sha odamlar ular oldiga kelar ekanda, boshqalar pul so'rar ekanda, manga der ekan, buncha yuan ber, manga buncha pul ber, manga buncha pul ber, manga buncha dollar ber der ekanda. Bermasa, man seni ishdan bo'shatib yuboraman, san bu yerdan chiqib ketasan, Koreyada ishlay olmaysan. Masalan, unday, masalan, bunday qilib yuboraman, do'q po'pisa qilar ekanda. Tushunyapsizlarmi? Bu yerda vaziyat nima bo'lyapti? Vaziyat bu yerda boya shu Johir aytganidek, uyushgan guruh. Bular o'sha yerda borib, joylashib, o'tirib, o'z yo'lini topib olgan. Ishlasa ishlamasa, shu Toshkentdan, O'zbekistondan qayerdan kim kelayotgan bo'lsa, shularga ish topib berib, ishlatib, man senga ish topib berdim, san menga должен san degan ma'noda ularni просто do'lak qilib qo'yadi. Ular yotib turadi, uxlaydi. Qarabsizki, haligi negr bo'lib ishlayotgan shaxslar ham ularni kosasiga pul кап qilib turadi. Shu gap. Johir, to'g'ri yo'ldasiz.